Sen yavrum musun? Sigin! Sigin dedi, kurmaçı. Assalamualaikum! Yeah, canınız geçkür. Atı ziyan ayıp koyun. Koy, Tacikistanlılar gene, nümad isleyin firde. Nümad isleyin Tacikistanlılar. Bu bakteri was kökeri otosu çıktı. Munkarın. Matistan. Kökeri noski okşak getirdi. Çapırlar şuna kıyken ki bu pülü var mı, pülü yok mu? Maşinası kalk. Lexus bulsun kalk, Mers bulsun kalk, BMW bulsun. Порода какая? Чихуа. Чихуа, да? Ядовитые. Это ядовитые, да? Ядовитые, нельзя есть. Угу. Ладно, спасибо. Уна, Альмаха. Уна. Ана. Agar boru, tüye sütü klinikasını maşnaka joyga açıladı ham bo'lsa boru, doğrusu. Odam qo'y, vafi mazaq boradi agar. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari, psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 52 00 99lik kod bilan 406 00 80 manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Yana bir bor assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadirdonlar. Sog'insizlar, salomatmisizlar? Qo'yasiz Murodlarga. Assalomu alaykum qadirdonlar. Bugun xullas biz yolg'iz qolib ketdik. Hamma ishga ketdi. Assalomu alaykum. Yeah, joningizga shukr. Otingizni ham aytib qo'ying. Otim Muhammad Ali. Qatlisiz? Rossiyalik. Rossiyalik. Rossiyalik dedi. Ayt bitta. Rossiyalik. Gap bu jiyanimiz. Bu opamning o'g'li Muhammad Ali. Hozir biz mana shu Muhammad Ali. Qatga olib ketyapsan? Ha? Qatga? Stadionga. Stadionga futbol o'ynatgan olib ketyapti. Keyin bitta narsaga ko'zim tushib qoldi. Hozir Murodlar akam operatorlik qilib berib turadilar. Kamerani haqqa qarataman. Qaqa baqa uchki. Qaqa. Yo, anuni ko'rib olaylik. Chatsa bo'ldi. Qaysini? Mana uni. Anu. Achib ketgan mati. Nima bo'lgan? Açık etken matiz. Açık etken matiz? Yakırrak geliyorum o matiz tane. Bu bakteri was kökeri otosu çıktı. Munkarın. Matiz tane. Bu kökeri noski okşak getirdi. Bu matiz. Çekeyim. Bilmiyim ben neçi yıldan beri arada tırıp dikim. Ama kökeri getirdi var o matiz mi getirdi? Turgen Joy. O kasını göstereyim. Onu ko'rsatadi chi? To'g'risi jim Rossiyada xor. Просто так olib qo'yib tashlab qo'yish. Ketib qo'ying. Yo'q. Yetchi to'pini ko fokus ko'rsatayapman. Qatga olib borasan. Olayam biladi. To'g'risi, azizlar, albatta qoyil qolgan joyim. Kecha ham aytib o'tdim, kechagi videomizda ham juda ko'pchilik itga mehr qo'ygan ekan. Mana, olinglar,
Можно патроны? Здрасте. Пусик, пусик, пусик. Ой, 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 ой. Какая красивая. Как звать? Бусик. Бусик? Бусик. А порода какая? Шицу. Шицу, да? Ой, ой, молодец. Ой, ой, ой. Хорошего дня. Спасибо и вам также. Poraken o kısa bir halleri. Kısa bir halleri. Poraken. Kiçe pon ne kısa ne to? O ama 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 diye sordu. Hollar. Tomonlar. Polni o'rmon ekan. Achiq o'qiyman. Ha? O'rmon ichiga xafa bo'lmaysizlar. Rani yotlash arapasida turibdi. O'rmonni ichiga olib kiraymi deyapti. Buni birinchi eshitgan odam O'rmonga olib boramiz bir dengiz pengizga deb o'yladi. Ey. Maktabing qayerdasan? Maktabim. Nuna, ben köylü diyeyim, ne kılmadın? Yok, sen okuyduken mektedin. Birinci ayında? Birinci ayındayken, bu birinci rayondayken. Ben telini topu. Git o. Durup dur, aşağı kakarattın. Akka karattın. Yo'q, o yo'llarni ham bilasan Ali bobo, katta yo'llarni ham. Bo'ldi, ashetga qo'y. Yerga, ha. Mana, qara. Здравствуйте. Здравствуйте. Все снимаешь? Да, моторим, моторим. Направить. Моторим, моторим, бей мало. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вот тебе тепся? Эй, эй. Вот так. Ой, это там? Ну, tava ziyaret o boyuna geçiyordu. Pişip de bana, pişip de değil mi? Pişip de. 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 Pişip de.
Hop. Kechagi videoni kommentariyasida juda ko'pchilik izoh qoldiribdi. Rossiyani qatidasiz, Moskvani. Nimaga ko'rinmayapsiz? Nima aloqaga chiqmayapsiz debdilar. Ko'pchilik avvalo e'tibor uchun katta rahmat azizlar. Biz shu Moskvani Zelenograd degan shahrida biz hozir. Zelenograd 815 mi? 815 ha? 8. 8-dom. 8-yar 11. 8-chi rayon. 8-yarda ekanmiz biz. Ya'ni 8-rayonda ekanmiz. Zelenograd. Bugun etda indi ishimiz bor. Xudo xolasa azizlar bizi Moskva shahridan ko'rib turgan insonlar bo'lsa 2 avgust sanasi kuni Kremlga taklif qilamiz. Kremlda uchrashuv qilamiz. Kimi imkoniyati bo'lsa, vaqti bo'lsa kelsin, ko'rishamiz. To'ptor, ketdi stadionga. Ushabdim, men ichib olay. Ushab qo'ying. Sana obunachilarga gapirib, obunachilar men ham boraman degan. Kelinglar. Obunachilar men ham boraman. Da, qarab turay. Hozir. Ayt. Nima deydi? Bo'l, obunachilar kelinglar, men ham boraman. Obunachilar keling, men ham boraman. Boraman? Qatga bo'lasiz. Smarodina ku. Gilos bu. Shmayan gilos. Yo bu. Smarodina. Yana bilmadim. Yo smarodina ham emas ekanda, bu qattiqroq narsa. Kim biladi, yozib yuboringlar mevasini. Men to'g'risi bilmayman. Lekin turishi, mevasi smarodinaga o'xshayotgan, lekin bu smarodina emas. Cazanlar. Ana yeşik açık ekan. Oddiy maktabda sport plashatkasi. Bizda ba'zi ayrim maktablarda mini stadionlarni ham asfaltni o'zidan qilib qo'yishadi-da azizlar. Shu bola chaqa yig'ilsa archiladi, shilinadi. Bitta mana haligi rezinovi burchatka deydi, bosibdi mana. Yig'ilsa uncha hech nima bo'lmaydi. Baka geçeyim, ben senge basın, bu bölgede alın. Bilesen çürü alın insanı. Çok güzel değil. Çok güzel değil. Gelmiyor.
Ara trov sentrda tashlaymiz. Shmed. Tota, tota, tota. Shmed. Ko'p yengil na balam. Shmed. Bu futbolni topku. Hurmatli obunachilar. Qayib ketdingizlar. Ancha bo'lgan to'p o'ynamaganman. Tilosa qolyapman. Hozir endi stadionga kiramiz. Mana feyiga. Mana. Qan qimillat ketdi. Yo'mora. Hozir varata ketirasan. O'tir. Ben keyge denersege koyun koldum. Bizde Ali aspaldı bitundu balant kılık ötar koyadı. Mokariyle maksus şu agen maşinası bir zarar görmesin de. Hem yok standart boyu çakılın. Keyge şoprilerge koyun koldum mazlı. Şoprilere şuna kıyken ki bu pülü var mı pülü yok mu? Maşinası kok. Lexus bo'lsin, xoh Mercedes bo'lsin, xoh BMW bo'lsin, vaqti arzon mashina bo'lsa, shu pavorotini yoqdimi? Odamgarchilik zo'r ekan. Tartib bilan yo'l berib, birovni hali signal cholib boshini og'ritishi yo'q ekan. Lekin shu holatlarga to'g'risi men qoyil qoldim. Zo'r ham. Ketdi yo'ni kiradi ekanmi? Bitta qam bor. Mana. O'n stadionmi? Oddiy kichkina bolani qaranglar, 2-sinf bolani gapini. O'zbekistonda bunaqa gilamlar so'ymaydi, maktabga deydi. Nalamiz endi orzu qilib qolamiz xolos, sonirib qolamiz. Bine, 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 bine. Простите. Давай. Oddiy maktab stadionini qaranglar. Maktab stadioni rajim o'z qolingan chimlari bizni stadionlarni chimi bilan bir xil. Boshlabchi. Ha. Şu yapacak gereği de bir basa. Bu tamamen götü var ki. Ben de ki. Ben de yakışı. Sen. Buldu mu? Hı. Tayyar mısın? Sigin. Sigin tepe kurmaçı. Vay. Hop gelirme. Hop gelirse çok. Bu kitle ortaların kitle. Abu havaga mazza qilyapman, bor abu havaga. Xo'sh. Jiyanlarimga rahmat. Yangi futbolka olib berishdi. Davay, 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 tep. Tep, tep.
Begir dedi. Oh. Vay. Raut kete yaptı. Keyin bizni Tojikistonlik muxlislarimiz ko'rib turgan bo'lsa, har kuni efir qilganimda bular efirni ko'rar ekanda, hozir nima deyishini o'zlari eshitadi. Bu Tojikistonliklar uchun. Aka-ukalar, opa-singillar eshitdi. Muhammad Ali, vaqt kelgan. Tepasan endi men turaman. Yugur. A bo'pti, vaqt kelgan. Bitta gapni aytib berasan, keyin tepa orasan men turaman. Aytib qo'y, Tojikistonliklarga nima deysizlar efirda? Nima deyishadi Tojikistonliklar? Bapesh. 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 Tojikiston Bapesh deb qo'y. Tojikiston Bapesh. Yo, Tojikiston. Qarab, qarab, chotki. Tojikiston Bapesh. Yo, mana. Tojikiston. Aytaman. Muhammad deb bo'lganda. Ha, u yondirib yuboradi. Chiqadi u ham. Tepdi. Bo'lmay. Ha. Nima qildi? Bor uni. To'xtatib. Ha, qarab, qatga tep bergan. Ketyap ketamiz. O'rmonga kiramiz. Voy, voy, voy. Bor sumkala ol endi, o'rmonga olib borchi bizni. Bo'z varataga bo'lsa ham gol urib olay, hali Rossiyaga ketib gol uralmay ketdi demasi. Voy. Ha. Nima to'g'ri o'yli? Yo'q. Mana shu o'g'li o'tdi. Yo'q. O, o'rmonlar ichiga kirib. Qayerga ketyapsan? Nog'da yo'l. Bormi yo'l? Voy, qo'limni qayirib oldim mana. Voy. Voy. Boshim qonagan mana. Ha? Boshim. Ha, qo'liga ketyapti. Hala et berasan. Maktabni ichida beryozalar qaranglar, oq qayinlarni. Mana chiroyli. Maktab to'g'risin. Qoldirmasa. Ozodalikka gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin. Juda ham chiroyli. Привет. Здравствуйте. Здравствуйте. Ali! Tepme! Toxtat ver! Toxtat var. Maydonchalarini qar, ne maktab deyiz? Endi qaranglar, mana shunaqangi maktabda tahsil olgandan keyin любой o'quvchi chotki bo'lsa kerak mana. Bu nima ekan? Musiqa. Musiqiy plashatka maktabda ichida. Вообще chiroyli. Bu musiqami? Keyin mana ko'rsataman.
Maksus, mana şu yerge qotirilgan tensni stollar var. Bu maksus mana shu yerga qotirilgan. Sen hozir mana shu yerda turadigan o'quvchilar. Так, давай, значит, отсюда фототанапсда. Cheki-cheki qishloqlarda. Yuraras, cheki-cheki qishloqlarda o'quvchilar domla. Ha, raketka berib turing, sharikni berib turing, setkasini berib turing, yo'q bo'lsa kitoblar terib olib o'ynashadi. Ayrim cheki-cheki korpus 817 Zelenograd. Biz turgan korpus 815. Plakat yomon zota. Ha? Bitta plakat. Nimasi? Plakat yomon zomasi. Yo'q bolam, bizga ani yo'l yaqin edi. Hozir bizni bunaqasiga aylantirib olib kelyapsan, to'g'rimi? Nimni bosing, nechta chiqdi? Ne bo'lganini? Yo'q, men to'g'ri nima o'tganini. Yo'q, oxlab o'tib bo'ladimi? Ahmoq. Ammo o'xlab o'tadimi? O'ldi, ikkisi yo. O, eshikdan oldin yugurib bor. Men eshikni o'tkazib boraman. Chop, ber suv. Yugur. Yugur. Sen qo'ling bilan yugurmaysan. Borchi, o, eshikka borchi bor. Bu pokiza ozoda. Oddiy maktab. Xod только в маске deb qo'yibdi. Даже о maktablar ham kodlangan ekan. Ha, qara. Qayta ishlayaptimi-ekan? Ha, u liniyaka bo'ladi xon bizda. Mana qada yoshligimizda lineyka deyilardi. Mana shu turada qon sinflarda mana qalar tursa kerak. Keyin bitta qoyil qolgan joyim, qoyil qolgan joyim. Asfaltlarga gap bo'lishi mumkin emas. Boru, haqiqiy fuqarolarning qadriga yetar ekan. Shunaqa tekis asfaltlar ko'chada. Tush, tush, tush. Birerde ortakça bir avaz yok. Şunaka sükunat, şunaka cimlik, şunaka tinçlik. Doğrusu ne zahalı. O tip bro etibar vermedin yani nasıl sanki görsettin? Bunu karayın. Aralak taş yaptırıyor bu işte bağbağını. Arzım egen. Hükümet durgen bu sekere çötkeni. Kraskeler bilindirmeye koyup da. Haka. Yo'lakchilar qaranglar. Xullas, mana tushunishim bo'yicha o'rmonning ichiga qurilgan shahar ekanda, bu o'rmonning ichida tashkil qilingan shahar ekan. Matiska mana bunaqa narsa toshib ketibdi. Bunaqa narsa. Bu bakteriyami, baqatummi, mana shunaqa narsa. Akan, baqir. Qaqa. Baqir. Albani ne bo'lsa, o'zi edim. Bu qaqop ketadi bu. Uylaring qayerda? Ana. Qaysi? Ana. Anumi? Nechinchi etaj? Qachirinchi etaj? Bu plakatkada ham o'ynaysanmi, o'ynamaysanmi? Ha? Hozir o'rmonga kiramiz. O, nariyoqda o'rmon bor. O'rmonning ichidagi sharoitni ko'rasizlar. Qanaqa matis edi? Achib ketdi. Achib ketgan matis. Qanday qamoqlar edi?
adashib qolsak prime efir qilamiz belki. Doninga. Biz o'rmonda yo'qolib qoldik. Zelenograd 815 korpusda oldik, o'rmondan kirib ketib qaytib chiqmadik. Biz topinglar. Au deymiz keyin. Qop bor ekan. Mana korpus 815. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, брат. И балам. Ахали. Крапивала харилари. Кычтырады го, а? Мазын. Машардан үтө гөрүнөңби? Ана кана одарылмады. Ушаны бу тамагына. А. Böyle bas, kirelik. Orman, mana orman. Hatta olma. Hatta bu. Bir körsat olma hanım, bir köreliçi. Armuz olma ha? Atlar diyorlar. Ha? Dağda. Mana pulaşat. Yo, menga pulaşat kani ko'rdim. Menga olma hollarni ko'rsat. Olma hola mana shu yerda. Dağlar ichida. Mo beryoza ekan mana. Bo'lmayam beryozki ekan. Beryozi ko'p ekan. Mana u sasna, u tekizligini qaranglar ey. Quloch. Quloch voy. Mana pastani tepaga olingmi? Keling, mana pastamni tepaga olingmi ko'rasiz. Buni qarang. Bu tekizligini qaranglar. O'q, mana mana balanda ke. Ha? Bundan bo'lan. Ustiyam baland, baland. Bir armon otun var ekan ona. Hay. Mana bitta mana maxsus shularga uyachalar ham qurib ketishgan ekan odamlar o'zlari. Haylar. Mana qayni. Matti sizna qurib ketadi. Oh, bitchaga qani. Halimam maytdan keldi deyapti. Bu da qayin tog'a. O, qarg'amin yo'l o'tirgan. Formul bir narsa o'tirib. Qayin qayoqdan keldi? Здравствуйте. Айтsin. O, kaptar ekan. Yovvoy kaptar. Qani? Mana mana mana. Va. Olaycha. Чего там? Ёжик? Да, ёжик. Нет. Сейчас. Сейчас. О, нет. А? Не берите, не берите. Зачем? Его нельзя сейчас брать. Он маленький. На чём таком стоп? Он карелла. Он карелла. Холлам, не мая, гору портал. Его в руки нельзя брать, иначе он потом помрёт. Братки, болас. Он ещё маленький. Белки тоже есть здесь? Да. Вот знаете где? Там вот вдоль болота пойдете, uh-huh. Там белки. Ну, у нас их сейчас, по-моему, щенку можно, да, потрогать? Или кусается? Щенка вот можно, почему? Ой, он анфит, ой, молодец, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, ой, ой. Осторожно. Uh-huh. А порода какая? Чихуа. Чихуа, да? Чихуа. Uh-huh. Это в России. И сколько стоит этот? Ну, вы знаете, можно купить по-разному. Если вы хотите такую элитную, чтобы с ней ездить там на выставки, то все, это будет дорого. Это где-то будет приблизительно 1050. Вот. А если вы хотите для дома, для себя, то можно по-разному. Бывают, знаете, отказные, бывают это самое, вот у которых там, ну или что-нибудь не так, или просто вовремя не купили, подрощенную, если брать. То это будет дешевле, потому что как это хозяева захотят продать.
Я вот, вот это мне вообще бесплатно досталось. Ну, это да. Красиво. Ага. А вот зато я всего 5000 отдала, потому что она была эта самая. За 5000 рублей, да? Ага. Как звать? Дуня. Дуня, она. Дуня. Дуня. Дуня, она. Не, она не понимает. Она, во-первых, ни у кого из рук ничего не берет. Только у вас. Только у меня, да. Вот. И она это не кусается, да? Ну, она это может. Это может. Она, во-первых, не любит, когда это ее трогают. Он, видите, убегает. Они такие, знаете, у них же тоже свой характер. Да. Хочешь погладить? Иди погладь собачку. Не дурачь. Ты сама? Что? Погладь, погладь, не бойся. Она любит, когда ее гладят. Видишь? Слезай, я хочу урожай, да? Фара, чего лилиген, санги ухширки. Похож, да? На кого? На вас? Нет, на него. Я не знаю. Ну ладно, спасибо, бабуля. Хорошенькие. Хорошего дня вам. Спасибо. Спасибо. Хорошего дня. Какие одамлары? Сюда или туда? Белку смотреть. Прямо? По этой дорожке пойдете вот так вот вдоль болота. Ага. Спасибо. Варятты? Вот Алмаханды көрүштүм. Манаттан бар чаплетселерин болотады да, энди ботқоқлык. А, ошондо мен ошондо түшүндүм. Ботқоқлык дейт. Мына бетте. Итти боюнча айтты. Агар ал бир выставкаларга, показательныйларга, жок, ажап чыроолуулары бар экен. 1.5000 деди, рубльда айттымы, долларда айттымы, аны билмейм. Lekin dedi nari buni dedi menga bepul tashlab berishgan dedi narigini dedi 5000 rublga olganman. Hali tishlaydi ham ikki. Salkam 100 dollar. 1000 so'mga 100 dollar. Almaxon botqoqni oldi deganda. Nimada? Balki uchratib qolarmiz yo'lda. Ikkinchi odam chiqdi ruxsat bergan itini olish uchun. Ha? Ha, hurmatli obunachilar, sizlarga atay o'rmonda yuribmiz. Aka, bitta men qanaqa Keyin sokin. Molga o'xshagan itlar bo'ladi. Nimaga o'xshagan? Molga o'xshagan. Qanday? Mashinda mashinda. Ha, kecha bitta ko'rdik. Egasi ham molga o'xshagan ekan, it ham molga o'xshagan ekan, ha? Ruxsat bermadi. Bo, u oldiga o'tib bizni tanishtirib ket endi. Qaqob ketyapsan bizni obunachilarga ham aytib ket. Oldiga o'tib olsan. Oldiga o't bo'l. Bo'l. Tanıştır. Ben alıp gitmeyeyim yok. Ha? Siz alıp gitmeyeyim ben de. Ben arçalı akarıyorlar. Orada gülüp bizi kurtarak. Toktayım toktayım. Bir tane arsaya kızı kıp aldım da. Bu hali gel. Arka arıyor bu. Arçası. Şu derecede katta bu gitar mı ki ne? Anu arçalardan, sasnalardan başka çeda bildiniz mi? Ha, detten sorayım, rüyat durun ki. Здравствуйте, дед. Как называется это деревья? Ёлка, какое название? Вот это. Да. Есть ёлка. Это не сосна, да? Нет, конечно, это ёлка. Ель, ель. Ель, а это берёза, да? Аркари это, ну, ёлка такая, название. Сосна у неё, эти... Колечки большие. Иголки другие, да. Ну ладно, спасибо. Нам интересно, у нас там в Узбекистане нет такие деревья. А я на кызы роб ульятты. Вот название есть же. Как называется это? Смородина? Это смородина, да? Нет, смородины не может быть. Волчьи лыка, ядовитые ягоды. А? Нет. Ягоды, волчьи лыка называются. Волчьи лыка? Волчьи лыка, да, ядовитые. Это ядовитые, да? Ядовитые, нельзя, нельзя есть. Есть. Ладно, спасибо. Здесь нету. Бу, манашна канге, бельмаген ларучун, бу, мумен, салгучун, мумен,
Zararlı nasıl ekan? Yeb yurmagin ham naqani? Yo'q. Yurmagan ekan. Voy, yemaylar ekan. U umuman mumkin emas ekan. Mulda qo'yaman uni. Qadan. Qani olmaxonlaring ko'rinmayapti sani? Ищем белку. Нет. Белки, ну вот там подальше, там где кормушки, там может быть. А здесь можно где-то рыбу ловить? Есть такие места? Рыбу? Да. В городском пруду. Городской пруд. Ага. Не знаешь, где городской пруд? Да нет, мы не знаем. Вот гости мы только пришли, вчера пришли. Ага. Чего не знаем здесь? Ага. Нас... Куда-то по гонке так-то, у нас на баку встречи лежали. Ольмахом, мы с кого приехали? Мы с сестры, гости. Не сестра, давно живет? Давно живет? Ну, она знает, где мы. Ну, я просто. Ну, поближе нужно найти. Ну, далеко, здесь не все недалеко. Город большой. Не, вот город большой, оказывается. Большой город. У вас лес много. Лес, да. Раньше скоро будем собирать. Здесь? После дождь или уже сезон идет, да? Пока нет. Ну да. В каком месяце сезон будет? Ну, август, сентябрь. Бутон он дейте, Алмахан. Birinci ayın batmaz mı? Ayın durunca boyu uzayana. Hatta bu uzayana. Birinci ayında ayın yanında. Birinci ayında biz kaçtan var mı? 32'ye çıksın. 32'ye çıksın o zaman koyar mısın? Toxta değil mi? Chiroyli. Odamlar samimiy, to'g'risi bor. Ikki odam olmoqman. Qani? Mana odamga sakab tushdi menda. Qatta. Mana daxtga sakab tushdi. Chaqirsang keladimi? Ova. Kush. Olmoqon bo'lsa-chi, qush ekan. Yo'sa, men tepamdan o'tib ketdi-da, haligimda. Kush, yur. Qolib qoladigan joyi birorta qush yo'q, ey. Onda, sonda bir ko'rinib qolsa, chimchiqlar Ne ağa? Hı? Ne? Çiğle yaptı olmağın ya. Çöğütte de var ki okşaydı da. Üstü yuva demekte. Hey, diçi. Hey! Muhammediydi. Bula, bu da hakkımlar. Çakırçı Muhammediydi. Bakırım. Muhammedi! Ovozı kara cim cim. Hiç kim yok. Sakin. Sakin tüm. Agarım bu. Büyümüz meydan ketelim mi? Seni sakındım. Antaka alma kasın çekil. O ne kaptar ya? Sakin tüm. An. Dette yandı. Detan bir narsani ko'rib qoldi shikilida. O'zi qari bo'lgani bilan qush yo'q ekan. Mana kaptarlar yerda yuribdi. Yo'q, uchirma. Uchirma. Qo'rqsam boshimdan o'tib ketadi. Deylar, uchirma. Что, дед? Uchirma. Что-то нашли? Здесь белки бывают. Здесь? А, здесь кормушка, да? Ну, пока не видно. А, мана ши дарахта болады олмахон деп. Мана аши кормушкасы, да? Оле ем. Өткен кеткен адамлар ем ташиды. Олмахон келип ашиндан ем еп кетеди, да? Энди у нерсалар биз телевизорда, киноларда, мультфильмларда көргенбиз. Мы только в мультфильмах, только в фильмах видели. Вот реально видим. Теперь. Типа дохло от кетти майтта. Тога. Мы там не от кетти. Секин шакка. Юрб, найдем сейчас белку.
О, каптарла юрушуна кары. Там дальше ещё тоже есть ещё. Голуби тоже не боится, оказывается, у вас. У нас если увидит кого-то, быстро улетит, а то съедят. Да? Кушаем ли? Кухту она как. Кетти, она как юрелечи, алмаханды кыдырып топелик энди. Алмахан бизнен тез жүгәди. А? Ben fakat şaşırıyor konuda bulmadık o zaman kalan olmakandı. Yugup yedim kaçık etken. Yelada'dan yugup kaçardı. He? Yelada. Yugup kaçardı. Bak gitti. Az kilan. Bana kalın. Başı tepede yok mu ki? Ben de aktık he? Kan. Ona. Ona alma ha. Ana. Ona. Ana kan. Ana. Ona. Ona ulak. Tek. Borma. O paske düştü. Tek dur. Kaçıp gider. Tek dur bana. Kaçırmayalık. Ayağı deli kaldı. Tek durup dur. Tek. Sen bormaya dur, bormaya dur. Kaçtı. Muradla ge. Huna. Kan. Kitti ya. Kattı yine. Aha. Armonam kalmadı. O ne tırttı? Kanı. Eğer biz de şunu görüp olursa darat tepi yürümez hem şuruşan. Tepi mi? Tepi mi? Yok. Tepi mi? Hatta yani çumakçı böyle yaptı. İyi, ben ne kendim onu? Bu katıya mı bağırsın? Öyle, ben şuna kanka. Peçeniler, nonlar, semiçkeler taşıp geçişerdi ki olmağın çıkıp çakadı, yiydi. Çakadı mı? Ha? Ama top çıkanı, oğlum. Tulki yoxlagan o'zi ham. Mo haligi hozirgi ko'rgan mevamiz a? Yeb bo'lmas ekan. Yeb bo'lmas ekan uni bolam. Olmoqa yesa bo'ladi. Mo o'rmonlarni ichidagi tartib chiqaring. Ertalabda kak palovizni musulni yashiklarni tozalab, keyin ketar ekan. Mana atga yozib qo'yibdi. Uvajaymi oddixayshi. На территории природного парка запрещается рубка деревьев и насаждение, разведение костров, использование мангалов вне специально обустроенных площадок, без любого вида транспорта, угол собак без поводка, нахождение с пневматическим оружием, захламление бытовыми строительными и другими отходами. Bora ekan, juda ham katta archa ekan. Bizda mincha daxla bo'ladi. Uni itlar bor ekan. It mumkin emas deb qo'yibdi-ku. Katta mumkin emas deb qo'yibdi. Bitta ko'rsatib ko'rdik. Itni qo'yib yuborilgan holatda deyapti. Qarovsiz holatda itlarni qo'yib yuborish mumkin emas deyapti. Ana it. Çekkeroq dur. Ikus aytsa da. Mana. Ruxsat bermadi unga.
Ruhsat vermediniz, biz olmadık. Şimdi abunatçılar ile hayırlaşalımız mı Tayyip? Yok. Hı? Hı? Karan hangi? Hı? Kaka şaşırıp gitti hepsi. Lekin Murodlarga mazza ekan. Zo'r. Jim. Damarga joyda. Agar boru tuya suti klinikasini mana shunaqa joyga ochiladigan bo'lsa boru, to'g'ris. Odam vafi mazza qilib boradi aka. Tog'a. Здравствуйте. Ha? Kan. Tuxum tug'ibdimi qanchik? Ta yiydi. Xullas shunaqan gaplar azlar mana 51 minut mana aylanib salgan 1 soat. Lekin mana shu 1 soat ichida shunaqa mazza qildik, shunaqa dam oldik. Gap bo'lishi mumkin emas to'g'ris. Endi mana shu yerga o'tiramiz-da. Kelinglar o'tiringlar. Qo'lga. Qo'l bas. Quruq. O'tiringlar, tozik. Hatta. Hatta qaytgan. Xullas, mazza joylar ekan, nima bo'lganda. Teng joylar. Hamma-hamaga rahmat azizlar e'tibor uchun. Nima deyish kerak? Rahmat hammaga. Rahmat hammaga. Qo'llab-quvvatlab turinglar tog'amni. Qo'llab turinglar tog'amni. U odamlarga qarab gapiraman, shitillatmay, u kameraga qarab gapiradi. Mana katta yigit bo'lay degan. Mana katta yigit bo'lay. Kiyov bo'lay degan. Kiyov bo'lay. Xullas, hamma-hamaga rahmat azizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kuzatishda davom etinglar. Men shuna qilib, ja biz haligi joylarda olmasak ham aytganmiz, bizga changalzorroq kerak dedi. Xullas, mana shunaqangi sokin, chiroyli joylarni ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Aytib o'tdim, bugun yetta ishimiz bor. Xudo xolasi 2 avgust kuni taklif qilamiz. Inshaalloh nasibini qo'shgan bo'lsa obunachilar bilan, Moskvadagi obunachilarimiz bilan aynan shu Kremlda, ya'ni Krasniy plochad deyishar ekan, ana shu plochadda ilohim ko'rish nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha hamma-hammaga xayrli sog' bo'linglar. Ha, obunachilar.